Assalomu alaykum, Begomus biznesiga qiziquvchilar, hurmatli YouTube kuzatuvchilari, kanalimizga xush kelibsizlar. Bugun 15-mart 2023-yil. Kaliforniya chumachalariga aksiya e'lon qilganmiz. Narxini 50% chegirmada sotuvni boshlaganmiz. 10-martdan 21-martgacha. Hozir zakazlarimizga tayyorlayapmiz. Hozir chumachalarimizni ichini ko'rsatib o'taman sizlarga. Mana chumachalarimiz ichligi holatlari hammasi shunaqangi belgi belib obaylab tuxum qo'yib turgan chumachalar. Zichlik zo'r holatda. Hamma shunaqa bir xil. Qiziq qolibsiz, bemalol telefon qilishingiz mumkin. Aksiyamiz tugashiga oz qoldi, ulgurib qoling. Sifat va zichlik zo'r holatda. Aksiya tugashiga 1 hafta vaqt qoldi, 6 kun vaqt qoldi. Tezroq buyurtma berib, Begomus biznesini boshlang. Barakali kelajagi bor biznes.